Savol: nima uchun ayrim mutaxassislarimiz kuchli mutaxassislarimiz yillar davomida bir lavozimda qolib ketadi yoki daromadini umuman oshira olmaydi? Sabablaridan biri esa kichkinalikdan, ya'ni bolalikdan shakllangan bitta dastur bo'lishi mumkin, ya'ni ko'zga tashlanmaydigan dastur. Natijada esa siz yig'ilishda jim qolasiz, zo'r g'oyalaringizni esa rahbariyatga prezentatsiya qila olmaysiz. Yuqoriroq maosh olishingiz uchun nima qilishingiz mumkinligi haqida umuman savol bera olmaysiz va ko'proq mas'uliyatni o'z bo'yningizga olishdan albatta qo'rqasiz. Ayrim odamlar buni kamtarlik deb o'ylashi mumkin, lekin kompaniya rahbariyati sizni qanday ko'rsa, albatta shunday baholaydi. Agar sizda o'zingizni ijobiy tomondan ko'rsatishga ruxsatingiz bo'lmasa, unda boshqalar sizni qanday biladi va baholaydi? Balki sizni moliyaviy va kasbiy o'sishdan ushbu ichki dastur ushlab turibdi.